50 somoni pul bera bir duo talab ekan. Amin oqibat. Muhammad polvon Garovdan. Muhammad polvon Garovdan, nomi Kishvar polvon Temirmalikdan. Ikkovini ustiga 200 so'm puli bor, bitta ko'ylagi bor. Amin barorukum. Mardum. Mana davlat Muslim palvon Qabodiyanlik, mana Muslim palvon Qabodiyanlik. Shunga mumkin. Abu Bakr palvon Dushanbe shahridan. Ikkovi olishadi og'aynilar. Yaxshi tomosha ko'rsatadi. Ikkovini ustiga bir sirkasi bor, 50 somon puli bor. Bir sirkasi bor, 50 somoni puli bor. Bitta ko'ylagi bor ikkovimizda. Biroq chegabigi ikkovi yaxshi olishib bir tomosha ko'rsatadi. Ikkovini ustiga bitta chori qo'yi bor, 100 somoni puli bor, bitta ko'ylagi bor, bitta nabori bor. Amin. Shamon polvon ko'ylakdan. Otabek o'tirishdi. Pore, chi gap, chi taklif, chi peshnihod dori? Digar sari xuddi svejiy, sari degan she'r. Sharif kunlarida shahodat, bunday tayin asli siyosiy ma'rakani bunday muqaddas kunlar xalqning erishishiga mana shu ukalarimizni katta xizmati bor. Faxriddin ukamiz $4000 arzishda bitta transformator qo'ygan mahallaga, birodarlar. Bularda aytmasdan hech joy iloji yo'q. Nima? Temir Malik rayonidan Jumaxon ekan birinchi vaqt polvoni. Siz qayerdan? Sherzod polvon Qavolyandan, Shahobdan ekan. Yunus polvon Xurosondan ekan, birodarlar. Bu polvon davlat e'tiboridagi polvon ekan. Qator unvonlar egasi ekan bu kishi. Sohibi yaqin unvon Sarvar polvon Regardan ekan, birodarlar. Sarvar polvon az Regar, Seyum Tavak. Qalandar polvon Yangoboddan ekan. 3-chi polvonlari. Qalandar polvon Yangoboddan, Sarvar polvon Ayregar shahri Tursunzoda. Yuz so'm pul qo'yilgan ekansa bitta ko'ylak qo'yilgan. Aslan polvon kommunizmdan. Aslan polvon az kommunizm. Nom topdi. Asomiddin Shartuzdan ekan. Ikkovini ustiga 30 so'm. Qavodiyondan ekan. Shimochi Nurullo polvon Shartuzdan ekan. Ikkovini ustiga 700 so'm puli bor, bitta ko'ylagi bor, bitta nabori bor. Yaxshilab olishinglar, yaxshilab. با میدان مردا را دعوت میکنیم از جمهوری ازبکستان، جمهوری تاجیکستان. مردا با میدان دعوت کرده میشوند. دیگه میبخشید برای shahridan O'zbekiston Respublikasi mehmon, ya'ni palvon.